2023 yillik Xalqaro diniy erkinlik oliy kengashi Amerika poytaxti Washingtonda rasmiy boshlandi. 31 yanvar kuni attiganda o'tkazilgan ochilish marosimida Uyg'urlar uchrayotgan irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat eng muhim temalarning biri bo'ldi. So'zliguvchilar ichida Amerika Xalqaro diniy erkinlik komiteti raisi Nuri Turkel, Uyg'ur kishilik huquq qurilishining tadqiqotchisi Zubayra Shamsiddin, Uyg'ur harakati tashkiloti boshlig'i Roshan Abbas, Emgakchilar birlashmasi majburiy emgak to'rining maslashtiruvchisi tadqiqotchisi Javhara Ilhom va Uyg'ur harakati tashkilotining programma yetakchisi Arslan Hidoyat qatorliqlar bor ekan. Qozog'iston Cumhuriyeti prezidentining bevosita ko'rsatishi bilan Uyg'ur xalqining vakili Zakirjan Koziyev Qozog'iston parlamentining senat a'zoligiga tayinlangan. Yaqinda Qozog'iston prezidenti Qosim-Jomart To'qayevning farmoniga binoan Qozog'iston parlamenti senatining yangi a'zolari tayinlangan va saylab chiqilgan. Prezident To'qayev tarafidan Qozog'iston xalq birlashmasidan belgilangan senat a'zolari ichida Uyg'ur xalqining vakili Zakirjan Koziyev bor. Qozog'iston parlamentining senat a'zoligiga Uyg'ur vakilining belgilanishi Qozog'istondagi Uyg'ur jamoati orasida bo'libmi matbuot va ijtimoiy taratqularda zo'r inkas qo'zg'amoqda. Amerika Tashqi ishlar ministri Antony Blinkenning kelar haftaning 5-ida Beijingga qiladigan ziyorati boshlanishidan ilgari Xitoy matbuotlari Washingtonni Xitoy haqidagi birlashma qarashlardan voz kechib, ikki davlat munosabatini to'g'ri hal qilish chorasi tepishga chaqirdi. Xitoy Kompartiyasining tashviqot organi bo'lgan Xalq gazetida e'lon qilingan obzor maqolasida ikki davlat o'rtasidagi fikr farqining ilgarilishiga to'salg'i bo'lmasligi kerakligi ta'kidlandi. Egilishicha, Blinken 5 yildan buyon Xitoyni ziyorat qilgan tunji Amerika tashqi ishlar ministri bo'ldi. Oxirgi qatim sobiq ministr Mike Pompeo 2018-yilda Beijingni ziyorat qilgan. Xabar qilinishicha, 3 yildan buyon yo'lga qo'yilgan qattiq yuqumni kontrol qilish tadbirlari va Xitoydagi uy mulk hodisasi yerlik hukumatlarning xazinasini quritib qo'ygan. Xitoydagi ba'zi shaharlar navbatdagi xalqning asosli ehtiyoji bo'lgan mulozimatlarni ta'minlashda qiyin ahvolga tushgan. Yegilishicha, shimoldagi Xebey o'lkasida manglagan kishi tabiiy gaz yetishmasligi sababidan noyabr va dekabr oylarini sovuqda o'tkazishga majbur bo'lgan. Tayvan Davlat Mudofaa Ministrligi Tayvan atrofida Xitoyga tava 9 urush paraxoti va 34 aeroplanni bayqaganligini e'lon qildi. Bu urush paraxoti va jang aeroplanlarining Chexning yangidan saylangan prezidenti Petr Pavel Tayvan rahbari Tsai Ing-wen bilan telefonlashgandan keyin o'tirg'i chiqishi diqqatni tortdi. Egilishicha, qattiq yomg'ir, shamol va chang to'zonli havo rayi Misr, Iordaniya, Arab Birlashma Xalifaligi, Qatar, Kuvayt va Livan qatorliq davlatlarda qatnash, sahiya va energiya masalalarini keltirib chiqarmoqda.